Ota bilan bir o'g'il bir ayb ish qilib qo'yishdi. Otani va o'g'ilni qozilik mahkamasiga olib kelishdi. Otaga 10 darra urildi. Tishin tishiga qo'yib miq etmay kaltak yedi. Birozdan so'ng o'g'liga navbat kelib, o'g'ilni kaltaklashganda har bir qamchi urganda ota dod deb, dod deb baqirdi. Ey, boya o'zingga bundan qattiq uruvdik, dod demading, endi bolangga urganda dod deysan. Qozi janoblari, boya teri go'shimga urdinglar, hozir jigarimga uryapsiz, og'rig'iga chidolmayapman degan. Ota hamma narsaga chidaydi. Bolasini kasal bo'lib oh voh deb yotganiga chidolmaydi. Janglarda, urushlarda hech narsani o'ziga olmagan otalar ozgina bolasini boshiga musibat kelib qolganda dod deydi. Biling, biling, o'g'illar, qizlar, otalar mehrini, otalarni qadrini. Ota qadrini bola ko'rganda bildik. O'g'il qizlarni o'stirib katta qilganda otajonimizni chekkan mashaqqatlarini, nimaga qarib yuzlariga tirish tushib, qo'llari titroq, oyoqlaridan mador ketganligini bola katta bo'lganda bildik. Ya Rab, otamni, onamni rahmat qilgin. Bakkaga bordik, Arafotda turibmiz, Minoda turibmiz, yetkazganiga shukur. Lekin bu armonlik dunyoda otasini yetaklab yurgan yigitlarga qarab yig'ladikki, bu baxt bizga muyassar bo'lmadi. Alloh, qani mani otam hayot bo'lsa-yu, otajonimdan Arafotda duo olsam, Minoda duo olsam, hopiz olib ko'tarib xonai Ka'bani tavof qildirsam.